2022 yil 4 aprel kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentining avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risida 190 son qarori qabul qilindi. Unga ko'ra, 2023 yil yakuniga qadar poytaxtning barcha chorrahalarida, shuningdek, Nukus shahri va viloyatlar markazlarining yirik asosiy serqatnov chorrahalarida 2024 yil yakuniga qadar Nukus shahri va viloyatlar markazlarining barcha chorrahalarida raqamli boshqaruv tizimi joriy qilinadi. Kameralar ko'paytirish kerak, ishlatish kerak hamma yo'lda. Hamma shu qoidaga rioya qilib haydash kerak. Bu hammasini qoidaga rioya qilganning orqasida odam hayoti yotibdi, sog'lig'i ham. O'z uchun foydali. Это нужная вещь, да, конечно, обязательно. Радары, камеры, это нужно. Потому что уменьшилось превышение скорости, по-моему. Когда видит водитель, что есть знак радара, он сразу уменьшает скорость. Потом вот эти камеры тоже, люди боятся выезжать на желтый, который потом сразу в красный переходит. Ну, то есть это, конечно, очень полезно. Асосан, шу мактаб, бохчаларни олдиларда камералар қўйиб, ҳаммасини қилишватди. O'sha narsani kuchaytirishsa, yana ham kuchaytirishsa, menimcha zo'r bo'ladi. Mana bu yoshlar asosan menga qo'yib keladi, pop etaveradi, endi bolangni ushlamaysanmi deydi kelib keyin. A bu bola-ku, bola tushunmaydi, o'yin kerak unga. Peshaxo'tlarga qo'yish kerak deb o'ylayman. Mashina kelyapganda qo'rqib turadi, to'xtasang ham o'tmay turadi. Hali avariyakin yaqinda o'tadi. Bo'lgani yaxshi, ayniqsa maktablarning yonida, maktab bolachaqa o'tadigan joylarda, bolalar o'tadigan joyda kameralar ko'p bo'lgani yaxshi. Qoidan biz bilmaydigan odamga kamerani ham xalaqit beradigan joyi yo'q. Rozimiz, farqi yo'q. Chunki qoidani buzmasdan yuramiz. O'zimdan ham bo'ladi, ko'p paytda o'sha yo'llarda kamera borligini bilib turib, akkuratniroq yurishga harakat qilaman. 3 talik palasa 4 ta taxlanadi. Svetoforga kelaveradi-da, 3 taga harakat qiladi. Men o'rtadagi yo buni siqish kerak, yo buni siqish kerak. Signal bosiladi. Asabingiz buziladi. Bu kamera ko'proq bo'lsa, u naryoda sekin bitta ramkada keladi. Kamera bor, gay xodim bor deydi, hushyorroq keladi. Shahar tuman hokimliklariga o'z hududlaridagi avtomobil yo'llarida yo'l harakati qoidalari buzilishini qayd etuvchi maxsus avtomatlashtirilgan foto va video dasturiy texnik vositalarni o'rnatish huquqi beriladi.